shasir o'shatun 4 qadahni ichdim ammo bir pasda hushdan ketdim. Seuldagi tungi klublardan birida kim jinsiy tajovuzdan zo'rg'a omon qoladi? Kim uning asl ismi emas? Uning xotirlashchi klub xodimlari unga dastlabki kinchimlik va taom taklif qilishgan. İçtim, ammo yiqilib qolish darajasida emas. Keyin birdaniga hushimni yo'qotdim. Kim o'sha tunni xotirlarkan, ichgan ichimligi o'zini shu kuyga soldi degan fikrni ekanini aytadi. Tanqan jonsinni charyonnde. Ko'zimni ochsam, tashqarida ekanman. Kimdir meni yelkasiga opichlagancha olib ketardi. Atrofimda yana 3ta yigit. Juda qo'rqib ketdim. O'zimni qutqarmoqchi bo'lib, yordam bering. Men bu yigitlarni tanimayman, deb baqirdim. So'nggi oylarda kimligiga o'xshash voqealar ko'paydi. Bu mojaroning boshlanishiga turtki bergan singri bo'ladi. U o'zlarini K-pop qurollari deb atovchi Big Bang guruhi uzvi. Qo'shiqchi o'tgan fevral oyida o'zi ham sohiblik qiluvchi The Burning Sun klubida fohishalikni tashkillashtirish va muxaddara moddalar iste'moli dohil qator noqonuniy ishlarda ayblangan. Singri bu ayblardan ayrimlarini tan olgan. Ammo mojaro shu bilan yakun topmagan. Bir necha oyning ichida boshqa K-pop yulduzlar ham ayblovlarga yuz tutishgan. Butun soha iddaolar ostida qolib ketgan. BBC bu klublardan biriga kira oldi va u yerda yuz berayotgan zo'ravonliklarni ko'rgan shohidlari ham bor. Bon Gu Ju ayni soha bo'yicha kitob yozarkan, Seulning ko'ngilochar mavzesi Gangnamdagi mashhur tungi klublardan birida yashirincha haydovchi bo'lib ishlagan. Klubda eng diqqatni tortgani muxaddara moddalarning qanchalik keng iste'mol qilinishidir. Bon Gu'dan gohida ayollarni ichkaridagi xos mehmonlar huzuriga eltishni ham so'rashgan. U keyin mehmonlarning maqtani bu ayollar bilan jinsiy yaqinlikda bo'lishgan go'yo so'zlarni eshitgan. Ayollarga bildirmasdan GHB, ko'proq klub yoki jinsiy zo'ravonlik uchrashuvi nomi bilan ma'lum muxaddara modda berilardi, deydi u. Nigohimni ayolni zo'rlash uchun uning ichimligiga dori solayotgan bir xos mehmonnikiga qaratdim. Ularning jinsiy yaqinlikka oid turli so'zlarini eshitdim. Yigitlar o'zini mehmonxonaga olib kelgach, kim yordam so'rab yolvora boshlaydi. Qabulxona xodimi ularga polisga zang urishi bilan tahdid qildi. Men shumga kelgach uyga qaytdim. Polis onamga faqat qizingiz sarxush ekan, olib keldik dedi. Kimning qutqarilganiga ham bir yilcha bo'lib qoldi, ammo tunlari u hanuz bezovta. O'sha hodisadan keyin odamlardan qo'rqib qoldim. Tashqi dunyodan ihotalanadigan bo'ldim. Klublardagi jinsiy noma'qulchiliklarga oid da'volar yuzasidan tekshiruv davom etmoqda. Ammo mojaro allaqachon Janubiy Koreya jamiyatini larzaga solib bo'lgan. Yomon otliq bo'lgan bu klublarning o'z nomlarini yaxshilashlari uchun hali ko'p vaqt kerak bo'ladi.